O'z qo'lingiz bilan shunaqa chiroyli gul yasashni xohlaysizmi? Unda videoni oxirigacha ko'ring. Men sizga to'liq ma'lumot beraman va shu gulni noldan yasashni o'rgataman. Bizga birinchi o'rinda shunaqa nabor kerak bo'ladi. Nabor ichida shu gul uchun barcha kerakli mahsulotlar bor, ya'ni cho'p, lenta, kiley, tuvak va momiqsimlar. Nabor narxi esa videoni oxirida. Birinchi o'rinda pushti momiqsimni olamiz va ko'rsatganimdek qilib buklab 4 talik barg hosil qilamiz va bundan 8 ta yasaymiz. Uchta yashil momiqsimni teng o'rtasidan buklab, bir-biriga o'tkazamiz va undan chiroyli barg hosil qilamiz. Gulimiz uchun bizga xuddi shunaqa bargdan 2 dona kerak bo'ladi. Och pushti rangdagi momiqsimni cho'pga o'rab, prujina holiga keltirib, yumaloq qilib yopishtiramiz. Gulimizning tag qismi uchun молочный rangdagi momiqsimni xuddi ko'rsatilgandek qilib yaxshilab o'rab olamiz. Va nihoyat eng qiziqarli joyiga yetib keldik. Ya'ni gulimizni yig'ishni boshlaymiz. Xuddi videoda ko'rsatilgandek qilib gulimiz barglarini birma-ketin yopishtirib chiqamiz. Gulimiz xuddi tabiiydek bo'lishi uchun ikkinchi qatoriga ham yopishtiramiz va ularga shakl beramiz. Pastki qismini yaxshilab orqaroqqa, yuqoridagi qismini esa sal teparoqqa ko'tarib, keyin pastga qaytaramiz. Endi esa yashil momiqsimdan gulimizni bandini yasab olamiz. Xuddi ko'rsatilgandek qilib 4 ga buklaymiz va ozroq shakl berib yopishtiramiz. Keyingi bosqichda esa gulimizga cho'p yopishtirib, yaxshilab lenta bilan o'rab olamiz. Endi shu joyda bitta sirni ochib o'taman, ya'ni shu oddiy karton bilan tuvagimizni to'ldirib olamiz. E'tiborli bo'ling, o'rtasini zich qilib olmaymiz, chunki o'rtasiga gulimizni joylaymiz. Aytgancha, xuddi shunaqa gul uchun tayyor naborlarimiz turli xil ranglarda sotuvda mavjud. Narxi esa atigi 15 ming so'm. Zakaz berish uchun direktdan yozing. Agar menga obuna bo'lib, videoni 5 ta yaqiningizga yuborsangiz, sizga gul yasash kursimni sovg'a qilaman. Barcha shartlarni bajarib, direktga kurs so'zini yozib qoldiring.